Devorlari mana shunaqa. Xullas, manda ish avjida, qaynagan, yugur yugur. История ga o'shani kecha bugun chiqolmadim, вообще успеть qilmadim. Xudo xohlasa, sekin sekin bitta bitta ko'rsataman. Shu turishimda bozorga ham успеть qildim kirib chiqishga. Voy, бантик. Hozir uyda ustalar aytgancha mebelimiz, xullas, bir ajoyib voqealar bilan kirdi uyni ichiga. U alohida mavzu. Hozir unga ham usta kelgan, eshikka. Eshigimizni o'zimiz standart eshigimdan ko'ra kichkinaroq yasab qo'yishibdi. O'sha hisobiga mebelim sig'madi. Eshikni sug'urib, mebelni olib kirdik. Endi eshikka yana usta kelgan. Bugun hozir uydalar. Bolajonlar bilan birga man g'irillab Almira opamni oldiga o'tib kelay deb chiqib ketdim. Hozir g'irillab uyga yana boraman, yana o'shandacha davom ettiraman.